Allah subhanahu wa ta'ala tarafidan qattiq la'natlanishdi. Ana shunday mu'minlarni laxcha cho'g'iga tashlab, kuydirib azob berganlar. Bu xandaq, lekin bu xandaqni o'tinlik o't deb atayapti Alloh taolo. Uning atroflarida azob beruvchi ana shu zolimlar atroflarida ko'ngillarini ochishib uchun tasallilanib, shularni miriqib tomosha qilib xursand bo'lishlik uchun o'tirishgan edilar. Va hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Ular mu'minlarga qilishayotgan fe'llarini guvohi bo'lib turishgan edilar. Bu darajadagi azobga ularning nima ayblari bor edi? Bularning ayblari وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ Bular, ulardan, mu'minlardan, qudratlik, maqtalgan, kainatu yerning egadorligi bo'lgan Allohga iymon keltirishlikdan boshqa ayblar yo'q edi. Ularning ayblari yakka Allohga iymon keltirishgan edi. Ana shu yakka Allohga keltirgan iymonlari sababli ana shu azobga ular tashlashdilar. Vallohu ala kulli shay'in shahid. Alloh har bir narsaning guvohidir. Bu ashabul uhududni xandaqqa tashlagan kishilarning hammasini shunday azob tortayotganligini Alloh guvohi bo'lib turibdi. Shu oyatni o'qiganda Qur'oni Karimning o'qib odatlangan kishi ashabul uhududga shu darajada bu xandaqga mu'minlarni uloqtirib ularning kuyganini tomosha qilib turgan kishilarning azoblarini Qur'oni Karimdan o'qib kutadi. Lekin bu oyatni topolmagandan keyin ular go'yonki bular kul bo'lib yonib komil insonlar kul bo'lib halok bo'layotganligi, zolimlarning kutilib ketayotganligini ko'rgandan keyin ularning halok bo'lganligi haqida xabarni oyatdan topolmagandan keyin qalbiga bir afsus, bir xotima paydo bo'ladi. Nima uchun odamlar shunday komil insonlar kul bo'lib ketaveradi-yu, shunday ularni zolimlarki ularni halok qilgan zolimlar qutulib ketaveradi degan achinarli bir holat paydo bo'ladi. Lekin masalani Alloh subhanahu va taolo da'vat qiluvchi kishilarga shuni anglatyaptiki, bu yerda masala hammasi hayot masalasi emas. Hayot da'vat kishilari ba'zi vaqtlarda da'vatlarining samarasini ko'rishadilar dunyoda. Lekin ba'zi vaqtlarda ular da'vatlarining samarasini dunyoda ko'rishmaydilar. Ular dunyodagi hamma g'alaba dunyoni o'zi emas. Bu muhit emas ekanligini Alloh taolo shuni bildiryaptiki, agar ba'zi vaqtda Alloh subhanahu va taolo mu'minlarning g'alabasini ko'rsatsa, ba'zi vaqtda iymonning g'alabasini ko'rsatadi. Bu mumkin edi, xandaqda oldida turgan komil mu'minlarning agar dinlaridan qaytsalar juda yumshoq hayot bilan o'tkazishlari mumkin edi. Lekin ular chuqur bir ma'noni, oliy ma'noni o'ldirishgan bo'lardilar. U insonning iymon, aqida oldida hayotning arzimasligi, jasadning arzimas narsa ekanligi ma'nosini o'ldirishgan bo'lardilar. Ular o'zlarining iymonlarini eng oliy ma'no ekanligini, hatto bu iymon oldida, aqida oldida jasadning kulga aylanishligi ham hech narsa emas ekanligini isbotlashdilar. Mana bu ma'noni hayotda ko'rsatishdilar. Hayotda hech bir avlod o'zining bobolari bilan, ajdodlari bilan faxrlanadi, nima bilan? Ularning o'zlarining din yo'llarida, aqida yo'llarida qaytmagan avlodlar bilan faxrlanishadilar. Ana shu faxrlanishlik mana qiyomatgacha Alloh subhanahu va taoloning kalomida ana shu toifaning zikri Alloh subhanahu va taolo shulardan rozi bo'lganligi uchun qiyomatgacha mana tilovat qilinyapti. Innal ladina fatanul mu'minina val mu'minat
ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. مؤمنلرنى dinlerden, akidelerden fitnege solgan kişiler ve mu'minat ayollarını fitnege solgan kişiler, keyin hayatlarda tavba kılınmasdan ötüp etken kişiler, ularga cehennem azabı var. Mes'ele hayatından tügep kalmaydı. Cehennem azabı, cehennem azabı ve lehum azabül harif, ularını hem mu'minlerini küydürüşlik bilen azab birgellik için ularning ham qiyomatdagi azobi kuydirishlik bilan bo'ladi.